Attiga 100 dollarga Resantadan 8 tali набор qilib beramiz. Ishonasizlar, videoga bittadan layk bosib, kanalga подписка qilib qo'yasizlar. Bitta-bitta ko'rsatib o'taman. Xuddi shu ko'rib turganingiz 8 tali to'plamiz. Attiga 100 dollardan qilib beryapmiz. Birinchisiga Resantadan 500 tali инверторный сварочный apparatimiz. Ikkita quloqli monitorli bo'ladi, инверторный apparat. Ikkinchisiga Crown оборот регулировка li 120 tali bolgarkamiz, зашник, пашник, hamma narsasi chiqadi. Uchinchisiga bo'lsa электропила насадка miz, xuddi shu bolgarkaga o'rnatiladi, электропила vazifasini bajarib beradigan электропила насадка miz. To'rtinchisiga bo'lsa santexnika dazmolimiz, metall korpusli bo'ladi, 300 gradusli, yaxshisidan bo'ladi. Xo'p, beshinchisiga Crown оборот регулировка li drelimiz. Oltinchisiga hamda kattagina ombirimiz, yettinchisiga hamuli ochkimiz. Sakkizinchisiga bo'lsa santexnika qaychimiz. Полностью набор, sakkiztalik набор. Atiga 100 dollardan qilib beryapmiz. Videoga layk bosib, kanalga подписка qilib qo'yasizlar. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'jalikka bitta-bitta bosib yuboradigan joyi bo'ldi.